Hurmatli obunachilar, 2006 qora buferlik ishqi bozor uchun. Sardorbek, qora buferli Nexia 1lar yo'qmi bozorda? Biz qora buferli ishqi bozimiz deydiganlar uchun balon qismlari kommentariyada ko'plab ham so'ralgan. Qora buferli Nexia 1lar. Narxini qanday so'raymiz aka? 65 kelsa bo'ladi. 65 savdosi bor. Qanchalik ko'rdi endi bu? Berdi menga narx. Siz tomondan. 57 naqdiga sotmadingiz. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida ajoyib rolikda ko'rishib turibmiz. Ikkinchi qism bu Nexia 1 narxlari Qarshi mashina bozoridan 19 dekabr sanasi bilan. Eng muhimi layklar bilan qo'llab turinglar. Kanalda kim mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatayotganlar bo'lsa, ekranda o'ng tomondagi podpisatsiya obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqinglar. Do'stlar, Nexia 1 ishqi bozori ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Bu ikkinchi qism ajoyib rolik. Boshladik. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstil 800 rubldan sotyapmiz. Samino semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kachisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkidan o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 2006 qora buferlik ishqi bozori uchun Sardorbek, qora buferli Nexia 1lar yo'qmi bozorda? Biz qora buferli ishqi bozimiz deydiganlar uchun balon qismlari kommentariyada ko'plab ham so'ralgan. Qora buferli Nexia 1lar. Xo'p, shunka bormi aka? Shunka izolyatsiya hammasi. 2006. 1.5 tonna sakin motor. Doms. Xo'p, biror. Gidravlika bor. Eski sanar faqatgina metan nechtalik ekan? 100 ta. 100 talik metan. Hadoy motor ishlari. Hammasi chatdi-ya. Xo'p, o'xo, salon navoratlar bo'lgan Nexia 2. O'yinlar knopkada, sidena chexollar, bari bor. Rul, kruz. Kruz roldan 55 ming. Audio tizimlari ham zo'rlarni qo'yibsiz. Anchagina rasxodlari bo'lgan, ha? Antrador, mezigar, salonga ham anchagina pul rasxod bo'lgan. Xo'p. Orqa tomondan ko'rinishi. Metani preska bo'lgan, lok sepilgan. Shumka bor. Preska lok sepilgan deyapti. Narxini qanday so'raymiz aka? 65 kelsa bo'ladi. 65 savdosi bor. Qanchalik ko'rdi endi bu? Berdi menga narx. Bu yer tomondan. 57 naqdiga sotmadingiz. 1-2 so'm qo'shib naqd sanasi ketadi. Preskalarni qayerga tutdik? Lot sepilgan preska. Lot sepilgan. Tekshirib ustasi bilan kelishaversin. Xo'p, nomerlar, telefon raqam. 97-lik 665 14 14. 97-lik 665 14 14. 665 14 14. Mashina qayerda ekan? Araldik. Xo'p, o'zimiz yerda ko'rib, tekshirib ko'rishamiz. Bozor bizningki charchamaydi. Marhamat. Nomerlarni olib ketamizmi? Aloqaga chiqib savdosi qilinglar. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobilimiz. Davom etamiz. Balonlari yangi ekan. Ma'lumotlari 2006 Luxagana gidravlik kondisioner, tramblyor, sonus tramblyor motorda. Metan nechtalik ekan aka? 80 talik temir metan. Xarajatlar bormi aka motor? Hadoy. Ishlari yo'q-a umuman hammasi. Motorlar moyi, shunaqa holatlar yo'q. Tekshirib ustasi bilan ko'rasizlar, marhamat. Xarajatlar yo'q deyilmoqda. Orqa yon tomondan ko'rinishi. Salon qanday ekan? Shipkalari, o'yinlari knopkada, sidena holatlari bari bor. 345 ming ko'rsatyapti. Orqa tomonlari. Xo'p, metani bu tomonlarni ochib qo'yibsiz ko'rish uchun, ha? Tekshirib ko'rishaversin. Boshqa qaysi kelgan aka? Sharsabz. Sharsabzning mashinasi. Kraskalari qanday? Kraska
kirlilarga bor, kapotga bor. Kirlo kapotda bor, detal o'zida shunda ham almashmagan-a? Yo, almashganda o'sha boshqa qo'yib. Xo'p, yangi qo'yib yuborgansiz demak. Xo'p bo'ladi, narxi. Narxi 58. 58 kami bor. Qanchani ko'rdi endi bu o'zingiz tomonidan so'raganlar bo'ldi yo bozordami? 54 ga yumbadi. 54 ga chiqmadi. Bermadi. Qancha qo'shsa endi ketadi naqd bo'lsa pul? Ozgina. Bir kishi qo'ysa naqd sanasa ketadi. Variant yo'llari. Variant yo'l. Naqdiga faqat dokumentlari generalni, xohlasa generalni, xohlasa. Muammosiz ha ularni. Bo'ldi, nomer bering aka. 90lik 872 872 41 41. Marhamat akalar. Akamiz nomerini oldik. Qiziqqanlar aloqaga chiqib savdosini qilinglar. Toza deyilmoqda kraslar. Tekshirib ko'rasizlar. 2004 navbatdagi Nexia bor. Donus bu ham. Ko'plar o'sha Donuslar, 1.5 Donuslarga ham qiziqadi. Ko'rib o'tamiz birgalikda. Metan. Egalardan qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni olamiz. Old tomondan ko'rinishi. Xo'p, yili nechi deydi aka? 2004 Donus gidravlika 5 kansler. Metan nechtalik aka? 80 talik metan bor. Xarajatlari qanday? Motor xadoylarda aka, ishi bormi? Yo'q, moy ish odatlari motorlarda unaqa ishlari yo'q. Xo'p, bo'ladi. Obshipkalari, o'yinlar knopkada. Sizning holatlariga e'tibor qilsak, 208,000 tablo ko'rsatyapti. Orqa tomonlari bilan yaxshi holatda. Shunka bormi aka? Shunka yo'q. Kraskalar qayerda ekan? Krastas toza tekshirib ko'rishaversin. Moshina qayerda ekan? Shaxs savdo moshinasi. Qanchani so'rayapmiz narxini? 55 kami bor. Qanchani ko'rib bermadingiz endi savdosi chiqib? O'z tomonidan tanish bilan telefon qo'ysa so'raganlar bo'lmadi? Yo'q, hali kelishtirib 50 dan pastiga xudo xolasa. Gaplashamizmi? 50 dan pastiga bitmaydimi? 50 o'ziga. Shu o'rtalarda savdosi bor. Variant yo'llar aka. Ajdanaga 3000 ni berib qolganlik ko'chada qilib bersak. Yo'q, pul zarra. Dokumentlarda ham muammo bo'lmaydi xudo xolasa. Nomer aka. 91 716 216 10.00 Bozorda bersin aka. Akalar, ko'ringlar. Kelishlar deyilyapti. Lekin sastenasi yaxshi, kraskasi toza deyilmoq. Marhamat. Ko'ringlarchi, 2013 Nexia 2 mana akamizdan zo'rg'a ruxsatni oldik, syomka qilish uchun. Chunki bemahalda qo'ng'iroq qilib, juda sarson qilishyapti, obunachilaringiz deyishyapti akalar. Rostida bo'lsangiz, O'zbekistondagi vaqt tafovutini ham hisobga oling. Kechalari bemahalda qo'ng'iroq qilmaslik iltimos qilinadi. 2013 gibrid motorda gidravlika bor, 5 kondisioner. Metan nechtalik ekan aka? 100 talik metani bor. Motor xadoylarda ishlar. Zo'r. Xarajatlar yo'q. Xarajati yo'q. Kraska toza. Mashinada kraskasi toza. Pravigi? Pravigi 160 ming. 160 ming halola o'zini pravigi. Xo'p, bo'ylar. Akalar, qarshi mashina bozori avjida xullas. Davom etsak. Rastoy salonda sizning holatlari probegini aytib o'tdik. Bagaj kalitdami aka? Orqa mana shu. Metani zapaska joyida. Kraskadan to'zadi. Narxini qancha so'raymiz aka? 18 million savdosi bor, kelishtirdi. 18 savdosi bor. Qanchani ko'rib bermagan narxingiz? 62 ulanga berilmoq. 62 naqdiga yo'q a? Yo'q. Bir kishim qo'shib naqd sanasa. Gaplashamiz. Kelishamiz. Variantga, ajdanaga qanday bo'ladi aka? Naqd pulga bo'lsa beramiz. Naqdiga sotasiz faqat. Dokumenti generalni? Generalni ham qilib yuboramiz, to'g'risi. O'z nomingizdan boshlang. Muammosiz. Nomer aka, telefon raqami. 99 275 1581 18 million so'rayapman. Moshina qayerda ekan? Shahrisabz. Bozorni bersang charchamang. Akalar, Nexia'ni nomerini oldik. Aloqaga chiqasizlar. Bemahalda qo'ng'iroq qilmanglar, yana bir bor iltimos qilamiz. Shu akamiz iltimos qildilar shuni. Akalar, layklar bilan qo'llab turinglar. Nexia 2006 ekan yili. Tumankalar bor.
Balonla yaxşı. Salonam diğer sesleri tırptı. Apşipkalar, oyunlar, knopka. Sizdeyle holatları audio sistemalar işlep tırptı. Barı bor. 268 bin kursu yaptı. Tablola terilgi anlaşmazam. Video registratorları bile var. Gel iki tane. Salonu yaxşı. Şunka var mı ki? Olanı şunka. Olanı şunka bu yan. Salonu yaxşı digenliği hakikaten. Metanı var. 6. Metan yıl ne çıkan ki bu metanı? 2018 yıl. 2018 metanı bile var gelikte. Bizim işleydi. Kendi senler işleydi. Müzik et bu. Ne uğratla gen bu ya? Farklı mı? 61. Ha sağlar var mı? Şunlar mı? Kraskası yok. 65 savdosu bor. Qanchani ko'rdingda aka bu bozorda? Yo'q, hozir keldim. Hali yo'q a. Qancha endi kelishtirib pastroq so'rasa bo'ladimi? Bozor biladi, bilmaymiz. Xo'p. Variant yo'llari. Variant. Naqdiga. Dokumentlar generalni xohlaganidek. Muammosiz. Mashina qayerda ekan aka? Ko'kdalanik. Chiroqchi ko'kdala. Telefon raqamingiz aka? 33. 297 29-28 bozor bo'lsinaga charchamay. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Bolni shumka navoratlar bilan mejigarlar xullas sosteniyasi yaxshi. Kraskasi ham toza deyilmoq. Tekshirib, ustasiga ko'rsatib savdosini qilsa Nexia 1 ishq bozor. Navbatdagi 2006-yilda ishlab chiqarilgan yana oqrangli Nexia 1 dan davom etamiz do'stlar. Tiniqlarga, sosteniyasi yaxshilarini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Balon kısımları 2006 iloji bo'lsa bugun o'sha 2005 2008 shu orada ko'rsatishga harakat qilamiz. Lux ekan, gidravlika konsiler bor, sonra strambler motorda metani bor ekan. Ko'rib baho berasizlar mashinaga, yaxshi sastanida. O'yinlari knopkada, sizdagi holatlari 245 000 km probegi. Salonu yaxshi ko'rib, baho bersingiz mumkin. Nexia 1 ishqbozlari. Orqa yon tomondan ko'rinishi. Metani bor. Taglari. Holatlari. Egasidan qo'ldan kelgancha ma'lumotlarini olishga harakat qilamiz. Kraskalar qanday mashina aka? Toza. Kraskasi toza, tekshirib ustasi bilan ko'rishaversin. Mashina qayerda kelgan aka? Shahrisabzda mashinasi. Narxini qancha so'raymiz? Kelishtirib aytavering. 60 so'raymiz. 60 savdosi bor. Qanchani ko'rdi endi? Bu yuz tomonidan so'raganlar bo'ldi. 55 ga bermadingiz. 1-2 so'm qo'shib narx sanasa ketadi-ya aka. Variant yo'llari ajdaniga yo'q, naqdiga. Dokumenti generalni. Muammosiz. Xo'p, xarajatlar qanday bo'lgan? Motor hadovat sistemasi. Chotki. Xarajatlar yo'q. Ko'rdik uni. Gidravlika konsiyoneri bor. Nomer bering aka, qiziq qala aloqaga chiqsin. 91. 597. 2232. Bozor bo'lsin aka, charchamang. Marhamat obunachilar, nomerlarni oldik. Aloqaga chiqib savdosini qilinglar. Akalar, ko'ringlarchi, navbatdagi 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 ni oq ranglisi bilan davom etamiz. Like'lar bilan qo'llab turishni unutmang. Like siz uchun arzimas bo'lishi mumkin. Bizning kanalimiz rivoji uchun muhim ahamiyatga ega. 2007 Sonus Trambler ekan. Gidravlika, 5 konsiyoner ekan aka. Yoqilg'i benzinmi aka? Benzinda bo'lsa. Mashina benzinda ekan. Motor hadovatda ishlar qanday aka? Kamchilik yo'q. Umuman kamchilik yo'q a. Balonlar hammasi zo'r. Xo'p, apshipkalari, o'yinlar knopkada. Nega chexollar bor? 175 000 km. Salonni ko'rib baho berasizlar? Yaxshi. Shumka bormi? Shumka yo'q a. Hop, taglari orqa bagaj juda ham keng, chunki hamma yergacha o'zi metan egallab, bizni ko'z o'rganib qolganda.
Ne istedi? Bagaj mamam var mı? Benzinle basın. Kraskeler kan ne var sana? Kraske tetme çarptı. Haydi çüde. Çarpı çukaları bor. Kalinkası da petno bor. Hogan jet oza. Narxini qancha so'raymiz aka? 65 million. 65 savdosi bor. Qanchani ko'rdi endi bu? 58 million. 58 ga chiqmadi. Naqdiga 1-2 so'm qo'ysa ketadi. Variant yo'llari ajdanaga. Ajdanagacha. 50% puli bo'lsa 1-2 oy. Kelishamiz. Mashina qayerdagi ekan? Mashina Samarqand mashinasi. O'zingiz Serdan xudo xolasa. Nomer bering aka. 91. 91. 168 168 95.06 95.06 Bozor besinaga charchamang. Akalar, marhamat. 50% pul bor odamga 1-2 oy ajdanaga qilib beramiz, deyapti akamiz. Ko'ringlar, nomerlar ekranda.